Simsiz bor yo'q 157 ming so'm evaziga Apple Watch Ultra soatlari va i12 TVC simsiz quloqchinlarni birgalikda xarid qilishingiz mumkin. Apple Watch Ultra soatlarimiz yuqori sifat, ajoyib dizaynga ega. Mahsulotimiz Android va Apple iOS operatsion tizimlarida muammosiz ishlaydi. Kerakli va foydali funksiyalardan tashkil topgan ushbu mahsulotimiz original mahsulotlardan deyarli farq qilmaydi. Simsiz quloqchinlar yuqori sifat, ajoyib dizaynga va mustahkam korpusga ega. Ushbu quloqchin Bluetooth orqali har qanday telefon qurilmasiga muammosiz ulanadi. Mustahkam keysga ega bo'lgan mahsulotimizning keysi simli yoki simsiz quvvat olish xususiyatiga ega. Ishlatish jarayonida quloqchinlarning quvvati kamida 3-4 soatga yetadi va quloqchinlarni keysga qayta joylashtirish orqali yana 5 martagacha quvvatlantirish mumkin. Bor yo'g'i 157 ming so'm evaziga Apple Watch Ultra soatlari va i12 TVC simsiz quloqchinlariga hozirroq buyurtma bering va mahsulotni qo'lga olganingizdan so'ng to'lovni amalga oshiring. Mahsulotlarimizni O'zbekiston bo'yicha yetkazib berish xizmati mavjud.